Mana shunaqa kichkina odamchalar bilan yasalingan videolar millionlab просмотр lar yig'yapti. Eng qizig'i, xuddi shunaqa videolarni bir necha daqiqalarda yasashni sizlar ham o'rganib olsanglar bo'ladi. Bu effekt tomoshabinlarning e'tiborini jalb qilish uchun har qanaqa biznes egalariga juda ham mos keladi. Bu sizda ko'chmas mulk bo'ladimi, go'zallik saloni bo'ladimi, shaxsiy blogingiz bo'ladimi? Kelinglar, man sizlarga mana shunaqa videolarni qanaqa tayyorlashni bosqichma-bosqich ko'rsatib beraman. Eng qizig'i, bu hammasi bepul. Birinchidan, ushbu saytga o'tib, rasm generatsiyasi qilish uchun ushbu promptni kiritamiz. Keyin esa ushbu saytga o'tamiz va generatsiya qilgan rasmlarimizni joylashtirib, shu so'rovni yozamiz. Bir necha daqiqa va kreativ animatsion rolikimiz tayyor. AI nomini va qo'llanmani qo'lga kiritishingiz uchun izohlarga просто AI deb yozib qoldiring. Men sizni личка ngizga qo'llanmani полностью tashlab qo'yaman.